114 qism. Namozda yanglishib ketsa nima qilish kerak? Savol. Gohida namozda adashib, nechanchi rakatni o'qiyotganim esdan chiqib qoladi. 3-chi rakatmi, 4-chimi ikkilanib qolaman. Shunday vaqtda nima qilishim kerak? Javob. Bunday holat 1-marta kuzatilsa, namozni boshidan o'qiladi. Agar ikkilanish ko'p, ya'ni odatiy hol bo'lsa, qalb moyil bo'lgan tomonga qaraladi. Agar qalb biron tomonga moyil bo'lmasa, masalan, 3 rakat o'qidimi, 4 rakat o'qidimi aniq bila olmasa, 2 ehtimoldan ozini tanlaydi. Salom berishdan oldin sajdai sahv qiladi. Ziyovuddin Rahimning Namozda xushu kitobidan.